Semirib ketyapman. Bittada 10 kiloga ozish xohlaysizmi? Qanaqa qilib? Borib bashangizni yuvib tashlang, bo'ldi. Voy, sekinroq, sekinroq, tiqilib qolma. Sanga qoyil qoldim lekin. Nimaga? O'z do'sting uchun sevganingdan voz kechding-ku. Menga hali bunaqa qiyomatli do'stlar uchramagan. Man qiyomatli do'st qidirmayman. Man qiyomatli do'st bo'lishga harakat qilaman. Senga maslahatim shu. Nima gap? Bitta kofe. Shu yerda ham beravering. Nima bo'ldi? Shiringa yetdingmi? Rozi bo'ldimi? Aytolmadim. Nima? Ular chichqoq bola ekansan. Ha, nima? Gapira olmayman. Voy, mana buni qara, bor uni bugun uradi, ertaga zaksdan o'tadi, indinga to'y. Yurur mana shunaqa. Xo'p, mayli. Kechga Shirinni mustaqillik maydoniga chaqirgan. Soat nechaga? O'zim telefon qilib aytaman. Bitta plan bor. Bo'pti. Voy. Qarang. Ismingiz to'lig'i nima? Bonu deb chaqirishni ozgina не то bo'lyapti. Mehridil bola. Ko'rinishingiz ham mehrsiz onaga o'xshaysiz. Oxirgi soat nima ekan? Matematika. Men qochaman darsdan. X, Y o'qi. Kelajakda kerak bo'ladi. Men shundoq ham matematikani zo'r bilaman. Xohlasang любой savolingni ber, сразу javob beraman. Bo'ldi. 45 ga 67 ni ko'paytirsang necha? 33. Noto'g'ri. Men senga to'g'ri javob beraman demadim. Tez javob beraman dedim. Bachkani aralashma. Men ketdim. Yur. Men ham ketaman. Sanch. X, Y O'qi. Bo'ldi, qayerga boramiz? Kontrgami, bilyardgami, PlayStationmi, qayerga boramiz? Birinchi ovqatlanib olamizmi yoki men to'layman takoy, mazza qilib, takoy. Kuzatib qo'yganing uchun rahmat. Voy. Ertaga o'lsang tobutingni men ko'taraman, men emas.